Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Ana shuni sizlarmi? Oxiri pulga tushdingizlar asa? Kim bilan yozasiz? Surpriz deyam, elga ketyapting xotin. Qanaqa odamsan? Nima uchun tushib qolamorasan? Alda men qanaqa surpriz? Asanga shu bo'layotdim. Ha. Bir yerimizdan qolib ketgandi, o'sha to'layapmi? Telegramda? Telegramda to'lasa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi, klikuzdan yangilik chiqqan. Ye, klikda? Ha, Telegram orqali to'lasa bo'ladi, qara. Mana. Sinor. Klik uz deb yozasan-da, shunday yozsa mana summa chiqadi, mana. Shuni olib tura mana. 150 ming so'm. Mana, chiqdi kas kartasiga mana. Borasan, o'tkazib olasan. Bo'ldi. Ko'rdingmi? Bo'ldi, dadasi undan ko'rmadim, ko'rmadim. Ko'rmadim, dadasi, ko'rmadim. Ich bin nicht da.